Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Aziz, muhterem, süyümlük Şarkı Türkistanlık qarindaşlarım. Şarkı Türkistanlık qarindaşlarım degenimge O'rta Asiyadaki Uygur qarindaşlarımız narazı boldu. Biz yokmu bunun içinde dep. Uygurlarning ana vatani Şarkı Türkistan. Eğer bir Şarkı Türkistanlık Uygur vatanını söyse ve vatanım Şarkı Türkistan dep qarasa, bunun Amerika'da tug'ilishinin, Kanada'da tug'ilishinin ya Qozog'istonda bo'lishinin farqi yo'q. O kütek, ünüp chiqqan kütek Şarkı Türkistan bo'lganligi uchun o'zini Şarkı Türkistanlik hisoblash kerak bo'ladi. Şuna Şarkı Türkistanlık qarindaşlarım degenimde bütün dünyadaki özünü Şarkı Türkistanlık hesaplaydigan Uygur, Kazak, Kırgız, Özbek, Tatar hemmini öz içine aldı. Bunu izahlab qo'yay. Aslida bugün bunda bir mavzuda o'tirib chiqish niyatim yo'q edi qarindoshlar. Bu bir tuyuqsiz ish bo'ldi. Tunugin men kompyuterda bir tinitish ilib berdim, bir tekshirish, izlash. Unutulib ketgan hujjatlarni bu nimadu deb echib baqdim. Qarasam, kelgan xatlar deb at qo'ygan bir hujjat qisqishining ichida bir Uyg'ur musafirning aytganlari degan bir hujjat ismini ko'rdimda. Bununla qiziqib qilib ochdim. Öz vaqtida buni o'qib baqmabdi ekanman. O'qib baqmayla shayga tushiribdimi yoki kopiya qilibdimi, saqlabdimi? Bu o'qib baqib bir az hoşumni bilinmay qoldim rasman desam. Yig'lig'im keldi, g'azabim keldi. Ist bilan barmoqlarimni tishlashga to'g'ri keldi. Bu bir Uyg'ur musafirning aytganlari mushu Suriyadagi mujohidlarimizning qochib chiqish tarixiga aloqador ekan. Buni qayerdan olganligimni hech eslayolmadim. To'rga chiqarib qo'ydim bir bitini. Kögelle jipuchi bersa va shuni yozgan adam tepilib qolsa, tekrar bir so'zlashsam, bu yozmaning beshimo bek qappeldan boshlangandek qiladi, oxirsimi tuyuqsiz to'xtab qolgandek qiladi, o'xshaydi bir chala. O'sha chalasini bir bitdirsak bo'ladigan narsa ekan. Haqiqatan qimmati bor ekan. Yani selbi derslik süptede kıymeti varken, savak süptede kıymeti varken, qarindoshlar. Bu tufaylidan mushu yozma tarafidan qo'zg'atilgan ilhom bugun meni qarshimga chiqardi qarindoshlar. Tema ko'rayotganinglardek Suriyadagi mujohidlarning qochib chiqish tarixi. Bu yerda bu mavzu bu video nutqiga tushmaydi. Men bu yerda uning qochib chiqish tarixini deb bermayman, chunki ular buni hozirgacha maxfiyat saqlab turayotgancha bu tarixni bilmaymiz hech qaysimiz. Ahiliqi men tep bağın yazmada bir az içilipti.
Şu münasebet bilen Tehimbek eçilsiyken biz şunu toluq bir bilip baxsaqken deydigan arzu tug'ilib bu videoni qilishga to'g'ri kelyapti. Suriyada jihad qilib jannatga yo'l qitammoqchi bo'lgan sodda qarindoshlarimizning Sharqi Janubiy Osiyo davlatlaridan qochib chiqish jarayoni haqida material to'plash niyatim bo'lsa-mu, bu qochib chiquvchilar qo'shinining a'zolari bilan bevosita uchrashish fursatim bo'lmaganligi uchun bek ko'p qarindoshlarga havola qildim. Shularning kechmish hikoyalarini tafsiliy yozdirib, ivatib berish haqida. Bu jarayonda anladimki, bu mujohidlarning o'rtaq bir tarafi qochib chiqish jarayoni haqida gap ko'chilganlardan hurkib turarmish. Shundaqla Suriyaga borman, u yerda jihad yo'q, o bir fitna urushi deganlardimmi butlanib jim turib olib, hech munozaraga kirishga unamay ashunda ketarmish. Faqat ig'iz ochmaydi ekan. Sababi bu jarayonlar bir qat'iy maxfiyatlik bo'lg'achqa, o'ziga bu yo'lni ato qilgan yaxshi ko'ngil kishilarni pash qilib qo'yishga boradigan bu aslimini yozishga bo'lmaydi ekan. Buningga qarab o'ylaysizki, yo bu mujohidlarning maxfiyatligini istixborot saviyasi hali bormi nima? Shunisi bu xuddi Nasriddin Efendimcha maxfiyatlik saqlashmi qanday? Efendim dadisi bilan uzoq etizliq ishlaydi ekan. Ertayaz kuz kunlarida. Kunduzlari ussuzlik uchun suv ekkilish ishlatgan cho'ginni yana ekkilib, yana apirib jumaylida ishdan tushadigan chog'da dadisi efendimga debdiki, qalg'ashni tugitib deb cho'ginni bir yerga yo'shirib qo'yib, aqimdan kelasa deb ketibdi. Efendim ishni yig'ib cho'ginni bir julg'unning ostiga yo'shirib qo'yib qaytibdi. Kasa dadisi mahalla masjidining oldida bir muncha odamlar bilan o'tirishgan ekan. Dada, cho'ginni julg'unning tagiga tiqib qo'ydim debdi. Dadisi g'azab bilan efendimning quloqini talatib, yaqinga kelib, "Sarang bola, yo'sho'g'an narsani shunda oshkora vaqirab demda, pichirlaysan, bunda pichirlaysan" debdi. Efendim öyle vaqıcımı oylab, hiç bunun sebebini bilemey, to'xtab turib, "Çoğungu birinin bo'lmas" deb pınıldığın peti jugurab etizlikqa berib, yulg'unning tagiga qarasa, çoğun yo'q. Çoğun o'g'rili bo'ladi degan gap ekanda bu, deb bilibdi. Qaytib kelsa, dadisi xubdan yongan namozxonlar bilan billa yo'lda ekan. Efendim dadisiga bir yıkılışıp kuluğuna, "Dada, çoğunlu birisi ekitipti" deb pichirlabdi. Bizning mujohidlarning maxfiyatlik saqlashi istixborotchilik tajribasi ta'tirga ishlab, aslida ishonmaslik kerak bo'lgan qo'zg'atishlarga dastlabdagi bek qo'zg'atib kelmish bu. WeChat'larda başqara təbliğlər olar. Şu qo'zg'atishlarga asonlar ishongan. Hatto yo'lda mingib uchraydigan to'saqlarda tekshirishga uchramaganligini Alloh saqlab bizni tekshirmidi deganga ishongan mujohidlar chet elga chiqqandan keyin maxfiyatlikni joriy qildirishga boshlagandek qiliblar. Aslida yakunlamasi qat'iy bo'lmaydigan, aytishqimi odamning yuzi qizargidek bu dötlikni, soddalikni kelgusi avlodlar uchun savob bo'lsin uchun xotirlab qo'yish intayin zarur. O'xshash xatoliklarning yuz bermaslik uchun intayin zarur bo'lsa-mu, endilikda ular dushman istixborotining sirlarini mahkam saqlash irodasini ifodalamoqda ekan.
Ularning gap qilg'ini unumaslikka hozir Xitoylarning foydasiga bo'layotdi-da. Eng dastlabda men bu qochib chiqish hikoyalariga ishonmagan. Ko'rganlar, o'qiganlarning xabarida aytavr 2013'larda bir maqola yozib, bu ishning aqsida Xitoy istixboroti borligini bayon qilib, bu qahramon mujohidlardan tahdid ilxatlari olgandim. Bana tahdid sağlam bular. Haqiqatandimi bu bir o'yin edi. Bizning haligacha ko'radiganlarimiz o'yinning tashqi qismi bo'lib, bugun bu temada video qilishimga sabab bo'lgan yozmada buning ichki qismi anlatilgan. Dolayısıyla men bu videoning tagiga aşı yazmani kopiya qilib qo'yay. Hech tuzatmasdan, endi xatolar bek ko'p ekan, tuzatmayli kopiya qilib qo'yay, shu yerni o'qib baxsangiz bo'ladi. O'yinning tashqi qismi aslida kichikroq qismi bo'ladi. Faqat dunyoga Uyg'urlarning haqiqatandimi vahshiy terroristlar ekanligini jonliq amaliy misollar orqali bildirib qo'yish uchun dalil ishlab chiqarishga yarag'idek sandaydi. Garchi bu kichik qism bo'lsa-mu, lekin bir necha davlat o'zlariga pichilgan rollarni obdan urullamagan taqdirda bu o'yinni sahnalash mumkin bo'lmaydi. Masalan, Turkiyaning qutqazuvchilik rolini mustasno qilib ko'ring. Bu mujohidlar Turkiyaga qanday keladi? Suriyaga qanday boradi? Asli maqsad qilingan o'yin qanday sahnalanadi? Bek mümkün görünmeydi. Şundaqda birmidek devletlermi o'ziga tushgan vazifa bo'yicha tuymay turish kerakdi. Yunnandan chiqib butun birmini boshdan bo'y kesib, ütüp Taylandga o'tib ketadi, birmi tuymaydi uni. Chunki uning roli tuymay turish. Eğer tuyup qalsa, ularning Tayland, Malaysiyalarga o'tishini tasavvur qilib olmaydi. Navbatda men kompyuterimdan yana bayqagan yozmada zikr kechilgan. Buni hozir men Facebook'ka yo'llab qo'ydim, bir bitini. Bir Uyg'ur musafirning aytganlari mavzuliq bir aslimi ekan. Bu yozmada deyilgan hikoya bakmi kulkilik. Kulib ketisizlar. Külüp gitişli bu hikaye. Ama sallar toluma korkunçlu. Taqalgan xaberde bir Xitoy generalga pul bekmi lazım bo'lib ketgachga. Chet eldagi Sharq Turkiston tashkilotlaridan tegishli pulni elib bu Xitoy general Uyg'ur mujohidlarni shaxsiy aeroplani bilan Suriyaga chiqib qo'ydigan, hatta ular 2-3 ay mashq qilib tayyor bo'lgandan keyin kutib turgan haliqi aeroplan yana ularni qurollari bilan birga elib ekkilib qo'ydigan hikoya bo'lib, mushundaq bir hikoyaga 21-asrda bizning Uyg'urlar suyunli, sadda, golchamg'ur, aziz millatim, o'qimayda molli bo'ladigan aqlliq millatim ishongan. Dünyada belki bu kunlarda bunday hikoyalarga ishonadigan boshqa xalqlar bo'lmasa kerak. Yana aqlli xalqim shuningga ishonganki, shuncha ko'p yo'l to'saqlaridan tekshirishlarga uchramasdan niyatiga tutgan g'oyasi ulug'var bo'lg'achqa Allohning saqlab, Xitoyning ko'zini g'alat qilib o'tib ketganliklariga ishonishgan. Hey bichoralik, hey nadonlik, voy nadomatay, voy nadomatay. Xitoy generalining shaxsiy aeroplaniga kira haqqi 120 ming so'm Xitoy puli ekan. 120. Keyin bunda pulliq Uyg'ur uchrag'amiga 80 mingga, keyin 60 mingga, undan keyin yana 40 mingga tushibdi. Balkim bu ishdimi Alloh yordam qilib mujohidlarimizning ishini oson qilib bergan bo'lsa kerak. Iqtisodning hal qilinish jarayonimi bir nadomat. O'yvoqini setib, pulga yaraydiganlik narsani setib pul tayyorlaganlarmi bo'pti. Shuningdimi yetarli pul to'playolmaganlar baylarga berib pul so'rabdi. O'zlarining ulug'var bir niyat bilan
ulug'vor bir yo'lga bel bog'lab chiqayotganliklarini, bunga yordam qilganlarga savobning kattasi berilishi shabsi bilan. Shunga baylarning xili ko'pi bu savobli ishga yordam qilishni o'zlarining burchi hisoblab pul verga o'xshaydi. Xoten markaz qilinib, chet elga mangadiganlar bu yerda to'planibdi. Bu yerdan yana Xitoylarning shaxsiy avtobuslariga yuklanib, Xitoyga qarab yo'lga chiqishibdi. Yo'ldagi to'saqlarda to'saqchi Xitoylar ularni ko'migan mo'jizlar yuz beribdi. Ko'may qolganga. Bunu ütep gidip bassa. Allah keramet. Bazılar olsa tosaklarda tosulgan bolsumu avtobusdan düşürülmezden elip gitivatkanlar bilen sözleşipla ötküzüp yitipti. Ya ki etmangıçılar tosakçılarga pul veripla meselini hal kılıp ularını ötküzüp gitişipti. Gitip bakalım Xitaylar. Meselenin kızlık yeri bu. Xitaylar bu tosakka pul verip ötküzüp gitip bakalım yapılan. Çünkü bunu döndür sözleşti ya ayrıca apırıp bu yaşını. Mana muşularının hemmisiga mening bichara xalqim, ah ko'ngil xalqim, ah ko'ngillikda hamoqatlik darajasiga yetgan xalqimla to'liq ishini. Bu ishlarning hech bir halqisidan gumonga kelay demasdan Allah'ning saqlayotganligiga ishongan holda ketaverdi. Xuddi Dajjalning ishkining quliqidan kirib ketganlar turli do'zaxga tushgandek bu Xitoyga, ya'ni general Xitoyning shaxsiy aeroplanini kutib turgan yerga mangan bichara qarindoshlarim turli turmak kiribdi. İşkirildi türmülün teyar qilib qo'yaqliq bo'ladi. Qarindoshlar. Turmak kirib ketibdi. So'raqlar. Pul nerdan alding? Darhol bulbuldek sayrab, pul vergan boyning ismini deb beradi. Gap yo'g'on, nishan yo'g'on bo'lgan bilan iroda tuvendikcha o'g'achqa bir tasdek tegmayli sayrab ketdi. Chunki ular ishini ishqib turgan xalq bo'lgan ekan, saqchilarning mu gipiga ishonindi. Pulni vergan odamni deb bersanlar qutulsa. Deb berib qutulmaymanmi? Deb saqchining gipiga cho'qim ishongan holda hukumatdagi yolg'on so'zlandi deydigan gapimiz bor emasmi? Pul vergichilarni deb deyitib qutulmoqchi bo'lishgan. Birdan ikkisi yaxshi degandek, bir o'zi bilan ketmay yana bir muncha odamni panining do'zqiga billa so'riga ketgan. Bundan boshqa yoshlarga deyildigan yana bir talab o'zingning yaqin do'stlaridan o'rni deb bersan qutulsa. Buning bu mishinidir. Deb berib qutulmaymanmi? Mana shunday qilib talağa, yani terrorchilikning amaliy misolini yaratishga belgilangan talayliklarning eng az 5 hassiga barobar keladigan sonda talaysizlar turmaga mahkum bo'ladi. Atalar chiqarganlik talayliklari. Gerçi ular hozir Suriyada ba'zilari kurdlarning tarafida, kurdlarning qo'lida asir, xar, zabun, ayollar, balalar, qarindoshlarim. O talayliklar oldi. Chiqardi-da. Ammo talaysizlar talayliklarning 5 hassiga barobar keladigan sondagi talaysizlar turmalarga mahkum bo'ladi yoki o'limga. Saddiliqimiz, o'qimaganligimiz, o'qishni yomon ko'radigan bo'lishimiz, her anlagan gapga ishonishimiz bo'libmi Allah, İslam degandek hayvatlik va rad qayg'usiz atalg'ular bilan zinnatlangan har qanday hikoyaga ishonadigan hamoqatligimizning foydasini Xitoylar rasa ko'rdi. Balkim bizni nadonliqda qo'ygan, hatto maktabga chiqib hukumatga yuk olmay, o'zimizni o'qitaylik deysimi, unamay nadonliqda qoldigan ajdodlarining ro'yiga atab ko'jik o'ydirishgandir. Chunki bu yerdagi foyda faqat o'zlariga qarshi niyatlari bo'lgan Uyg'urlarni maydonga chiqarishlar emas. Balki butun operatsiyaning iqtisodiy chiqimini
türmede yatıdığanlarının türmedeki yatak, tabak çıkımlarını mı, işletken motorluk katnaş vasıtaları, sakçı casuslarının maaşlarını mı, yana şu biçare Uygur'un üzüdün jığıvalağılıqallıqı. Nime desek bu da? Ne kadar çiverlik bu, deyimiz mi? Kaşqayda bir set gap var. Muşunda qallağı bek düşüdü. Onunla bir nima qilib, "Amman pulini o'zingdan olaman jiba, ele baka" degandek lan bir ish bo'lganda. Set bir gapni qilag'inim uchun uzr so'rayman, qarindoshlar, ammo amal yo'q. Bek o'xshaydi emasmi? Ya ras emasmi? Onalarimizni, hadisonlarimizni, xonim qizlarimizni bir nima qilib, üstelik munchining pulini o'zimizdan olganga nari o'xshamaydi buni. Ama bu işlardaki saddılık, bu işlardaki bilimsizlik, dötlük keyinkilerge bir savak, bir kıymetlik derslik iken, bularını yazıp koyaylaydiğimizde bu mücahitler Nesreddin Efendim'deki mahfiyetlikini saklap, bularını değişki bulmaydı dep kulukumuzga pişirlimakta. Demek bundak savaklardan kelgüsü evlatlar habersiz kalsa, bu hamakatlikler çokum yine tekrarlandı degenge. Xitaylarga adam gücü ve maliye gücünü tecep birimiz degenge. Xitayning işlerini asallaştırıp birimiz degenge. Men bevosita aloqada bo'lgan bir mujahid qarindishimdan qechib chiqish jarayonini to'liq yozib chiqsa, men shuningga qarab kimlarning jasus ekanligini aniq va keskin deb beralaydiganligini aytgandim. U başta ma'qul deb yozdi. Ammo inchik halqalarni atlab o'tishga tirishdi. Yoki uni ahamiyatsiz deb o'yladi. Men shu halqalarni jiddiy so'rab turib oldim. Asli deyishga tegishliki mana shular dedim. Lekin u birdilla Xitoy jasusining aslida o'zi eng ishongan odam bo'lib chiqayotganligini fahmlab, darhol yozishdimmi, savolga javob berishdimmi voz kechdi. Zikri keçken yazmada, bir Uygur misafirinin aytqanlari degan yazmada, Xotenni merkez qilib adam toplab, ondan Xotendan avtobuslarga yüklab yo'lga selinganligi rastga. Mening eliq tunishimmi Xotenga qarab manganligini yozgan. Shunisi aslimida Payzavotdan kichik mashinaga yuklanib, yo'lga chiqqanligi va Xotenga borganligini yozibdi. Ama ben sordum ki, dikkat, ben sordum ki, yolda bir mi tosak yok mu iken? Eğer tosak bağ olsa, tosak tıkanda kıldınlar. Tostu mu, tosmadı mı? Toskan bolsa hemmenla düştünler mı? Ya ki silahını ektivatkan hilik sahavetçi üzü düşüpla, sakçılar bilen bir nimelerine değişipla işini hal kılıp yani yürüp kettinler mı? Sualga dikkat qilgansizlar, ko'rib turganinglardek, bu savolga javob berilsalar, jasusning kimligi aniq bo'ladi. Shunisi javob berilmadi. Dasqanchiligimizni urilib olgan deyishkim bo'ladi. Chunki hikoya qilayotgan qarindishimiz dal shu odamning uyiga yoshirinib bir mazgil turgan, beqilgan, shuni yegan tuzig'i yuz kelolmaydigan shumison deb onu casus çıkırdıgan bu yazmadan vazgeçti. Aklı normal Uygurlarının içinde kaysanlar aşı musafada uçuraydıgan tosaklardan hiç bulmayla ütüp Xotenge bağlan işinisiler. Balı deydi ki Allah saklı diye. Sakçılar bizning maşinanın tosmu diye. Bunun işini de Allah bağma. Eğer rastlı tosmagan bolsa, demek bu sakçı idarəsinin maşinası. Onun numar alametlerden sakçının maşinesi geldiğini bilinadigan bir yer var. Şunu tosmaydı. Ya ki aldın telefon kılıp barlık tosaklığa uqtırıp koyulgan. Falan marka maşina, falan numurluk maşina öz adamla vazife bilen man diye. Qarindaşlarım, mücahit qarindaşlarım, eğer sizlerden kiyimmi halkımızın okşaş yol kışkı desimaslikini tilisanglar,
Özüңlarning qaçıp chiqish tarixini yezib evatib biring. Bularni to'plab bir savoq kitobi qilib nashr qilib qo'yaylik. Keyingilarga foydasi bo'lar. Bularni yo'shirsanlar o'zimizning xalqiga bir foydasi yo'q. Balki ziyni var. Foydasi Xitoyga bo'ladi. Chunki Xitoyning istixborot sirlari yo'shirinib qoladi. Suiqasdlarining abdi bashirisi echilmay sir bo'lib qoladi. Suriyaga kelib amaliy ahvollarni ko'rganlardan oldinganligini bilganlar. Sarang ahmaq qilgandek ahmaq qilinganligini bilganlar. Pushaymon qilganlar muhaqqaqki botur. Shularga murojaatim Sharq Turkistondagi chaqda Suriyaga jihodga berish haqidagi chaqiriqlarning paydo bo'lishidan boshlab eng ushshaq, eng arzimagan deb qaraladigan kichik tafsilotlarga sal qaramasdan yezib evatib biringlar. Bularni to'plab kitob qilishni men ustimga olay. Kelgisi avlodlarimiz foydalansın. Düşmanning siri yo'shirin qolmasin. Suiqasdlari chuvilsin qarindoshlar. Bu murojaatni anglamaganlarga, bo'libmi qechib chiqish ketmishi bo'lganlarga aytib qo'ysin. Alloh ajringlarni beray. Bu mavzu aşağı tugidi qarindoshlar. Bu munosabat bilan yana 5-iyul Urumchi qatlami haqida xabar borlarga yana bir qatim chaqiriq qilaman. Qarindoshlar, dushmanning jinoyatlari tarix oldida, kelgusi avlodlarimiz oldida yoshirin qolmasin. Qanchalik bilsanglar shunchalikni yezib evatinglar. Bu bir milliy burch, insonlik burchinglar bu. Moshunchalik ishqi qo'li to'ngab, boshqa yo'g'on ishlarga tushganlarga Sure Maundaki Kur'an-ı Kerim Sure Maundaki aşındaklarının okugan namazlarına vay degan oyatni tatbiqlasak bo'ladi. Bu kadar cinayet yüz vergende Urumchida bo'lgan turib, bular haqida hech nima yozmasdan katta ishlarga tutishib ketgandek ko'rinayotgan azamatlarning ashu katta ishlariga voy. Qarindoshlar, torlarda şu kadar bema'ni narsalarni talashsizlar, yozasizlar. Ahmiyetli bir ishga undalsanglar, kag'i kelmaysizlar. Yo'g'on gaplarni shu holimizga yarasha qilaydi. Nomus qilaylik qarindoshlar. Buguncha shular yetar. Hammanglarni Allohga topshirdim. Allah niyatlaringlarni xolis qilg'ay. Aklinglarni, zihninglarni ochiq qilg'ay. Bir narsaning qimmatini biladigan qilg'ay. Qandaq narsa qimmatlik, qandaq narsaning tayini yo'q. Ariyalaydigan bir zihn, ochiq zihn ata qilg'ay qarindoshlar. Hammanglarga rahmat. Alloh rahmat.